Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz va studiyamiz mehmonlari xush kelibsiz. Efirda gap chiqdi tok shousi va shu fursatlarda Umida men sizga bir savol bilan murojaat etmoqchiman. Boburxo'ja, savol bilan murojaat qilishingiz tobora an'anaga aylanib bormoqda, ishqilib osonroq savol bo'lsin. Oson savol, siz mana oilalisiz, turmushga chiqqansiz. Hayotingizda biror bir muammoga duch kelganingizda qizlik uyingizdan maslahat olgan bo'larmidingiz yoki bo'lmasam kelinlik uyingizdagilardan bu masalani yechimini izlashga harakat qilasizmi? Aha, tushunarli. Menimcha kelinlik uyimdagilardan, chunki aynan muammo o'sha joyda bo'layotgan bo'lsa, kelinlarimiz, o'sha qizlarimiz muammoni ko'chaga olib chiqishlari kerak emas, chunki bizning, ya'ni kelinlarning asl uylari bu turmush o'rtoqlarining yashayotgan manzillari. Menimcha kelinlik uyimdan maslahat so'ragan bo'lardi. Sinovdan juda ham zo'r o'tdingiz. Keling, yana endi bugungi mavzuni e'lon qilamiz. Yaxshisi siz e'lon qiling. Tushunarli. Men nima uchun meni sinaganingizni endi tushundim. Chunki bugungi mavzuyimizga aloqador bo'lganligi uchun. Demak, mavzuni e'lon qilamiz. Hurmatli muxlislarimiz, diqqat qilasiz. Bugungi mavzuyimiz chiqqan qiz chig'iriqdan tashqarimi? Aynan mana shu mavzu yuzasidan biz bir soat davomida fikr mulohazalaringizni tinglaymiz. Siz gap chiqdi, jonli ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz. To'g'ridan-to'g'ri efirda o'zingizning fikr mulohazalaringizni Telegram manziliga yuborishingiz mumkin. Ekranning quyi qismlarida raqamlar ko'rsatilgan. Hozir esa biz ko'rsatuvni boshlashdan avval Umida sizga yana bir savol bilan emas, taklif bilan murojaat qilmoqchiman. Bugun ko'rsatuvni birozgina boshqacharoq olib borsak, qarshimasmisiz? Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Barchinoy opa, mana siz turmush qurganingizdan keyin biror bir muammoga duch kelganingizda, ota uyingizdagilar muammoingni o'zing hal deb sizni ketkazib yuborishgan paytlar bo'lganmi? Albatta, albatta. Bilasizmi, endi hayot shunaqaki, hayot hech qachon bir atlas kabi silliq ketmaydi. Hayotni o'zini albatta past baranlari bo'ladi. Albatta bunday holatlar bo'lgan, bo'lmagan deb hech aytib bo'lmaydi. Shuning uchun endi umuman mana hozirgi holatni ham ko'rdik. Mana shu ham har bir xonadonda bo'ladigan narsa bo'lishi mumkin. Bu yerda albatta ota-onani juda ham roli katta bo'ladi. Endi men sizlarga bir narsani aytishim mumkin. Masalan, qiz bola turmushga chiqqanidan keyin o'sha turmushga chiqqan joyini to'la qonli vakiliga aylanadi. Ya'ni kerak bo'lsa familiya oladi, kerak bo'lsa o'sha hozirgi paytda o'sha xarid propiska deymiz, ya'ni ro'yxatlardan o'tadi. Menimcha men o'ylaymanki, chiqqan qiz chig'iriqdan tashqari degani shu bo'lsa kerak. Demak, u xonadondan ketib, bu xonadonni vakiliga aylanadi. Lekin eng achinarli holatlar shunday bo'ladiki, qizlarimiz turmushga chiqqandan keyin o'zlarini uylaridan butkul ko'ngillarini uzib ketisha olmaydi. Bar birga ham o'sha ko'ngil o'sha xonadonda qoladi-da. Shu mani uyim, vaqti kelganda shunday narsalarni bilamizki, javob so'ralayotgan paytda ham uyimga borib kelsam maylimi degan javob so'raladi. Shunda qaynonalar aytadiki, uyimga emas, ota-onamni ko'rib kelgani. Borib kelsam maylimi deb so'rang. Chunki yosh kattalar yoshlarni albatta bunda albatta yosh kattalar endi roli nihoyatda katta. Shunda aytiladi, endi u xonadon emas sizniki, sizda asl xonadoningiz bu xonadon. Bu xonadonga mehr qo'yingda, meni uyim bu yer deb ayting. U xonadonga endi siz mehmonsiz deb o'sha qaynonalar sekin asta chiroyli tushuntiriladi bu narsalarni. Endi buni albatta yoshlar qanday tushunishadi bilmadim. Bu bilan darrov menimcha ko'ngilligisini uzib ham ketisha olmasa kerak. Yana bir narsani aytaman, kichkinagina bir narsani. Endi shunaqaki yana bir holatlar bo'ladi. U xonadonga o'zini o'sha qizlik xonadoniga boshqa xonadondan kelin bo'lib tushilsa, endi o'sha qizlarda ozgina haligi rashqam paydo bo'ladiki, aytadi, nima borganda endi u kelin kutib oladi-ku. Keling deydi, choy qo'yadi. Xuddi o'zini xonadonidek uni kutib, u endi unga mehmon bo'lib bordimi? Ana bunda endi aytiladiki, nima sababdan men shuncha yildan birim o'sib ulg'aygan bu xonadonimga men mehmonman-de, u bu yerni xo'jayini degan holatlar ham bo'ladi.
Bunaqa aynan shu fikrlaringizdan kelib chiqib, Gavhar opaga murojaat qilmoqchi edim. Gavhariga marhamat. Studiyamizda ishtirok etyaptilar. Umuman qizlar turmushga chiqqandan keyin ota-ona uylaridagi huquqlari kamayadimi? Siz bunga qanday qaraysiz? Avvalambor assalomu alaykum. Demak, bugungi mavzuimiz juda dolzarb mavzu deb hisoblayman. Nimaki, bizani yurtimizda, bizani o'zbegimizga xos shu madaniyatimizga, dunyoqarashimizga borki, qizlarimizni uyda mehmondek tarbiya qilamiz. Sen bu uyda mehmonsan, kezi kelib o'zingni asli uyinga, asli xonadoningga borasan. Endi barchani pan gaplariga bir tomondan qo'shilaman. O'sha qaynana qaynata tomonidan uyingizga emas, ota-onangiz uyingizga degan gaplari bir tomonda to'g'ri ham, ikkinchi tomonda noto'g'ri deb ham hisoblayman. Nima uchun? Noto'g'ri tarafi. Chunki uy baribir ota-onasining uyi bo'lganda, uni ham uyi. Aka-ukalar, opa-singillar qatorida u ham merosxo'r. Mumkin-ku, misol uchun, kelinni akalari yoki bo'lmasa ukalar bo'lsa, haqiqiy egasi keladi-ku. Shuni nazarda tutib, endi qarang, har bitta farzandi o'zining huquqi bor ota-onasining uyidan, o'zining haqqi bor. Merosxo'r hisoblanadi. Agarda o'zi chin ko'ngildan shu merosdan voz kechib, akasi yoki ukasi yoki opasi singlisini foydasiga voz kechsa, u uni shaxsiy ishi. Lekin qonunan tarafdan qarasak, u merosxo'r shu uyda baribir haqqi bor. Lekin bitta narsaki, masalan, ota-ona farzandiga qanaqa maslahat beradi, qiziga qanaqa maslahat beradi? Shaxsan men o'zim turmushga chiqqan qizimga shunaqa maslahat beraman. U o'zingizlar uyingizdagi gap o'sha yerda qolsin. Ayniqsa xo'jayiningga, turmush o'rtog'ingga tegishli bo'lgan gaplarda. Masalan, sen turmush o'rtog'ingni ertaga kechirishing mumkin, lekin shu gapi uchun yoki shu qilig'i uchun men kechira olmasligim mumkin. Shu narsani ikki quloqiga qo'yib olgan meni qizim hech qachon xo'jayini to'g'risida menga yomon gap gapirmaydi. Rahmat aytamiz fikrlaringiz uchun. To'g'ri gapirdingiz. U merosxo'rni hech kim bu yerda inkor etayotgani yo'q. Bu yerda u shundoq ham merosxo'r bo'laveradi. Endi bu yerda ularga mana shu xonadonga mehr qo'yish uchun o'rgatiladi. O'shaning uchun bu gapni aytiladiki, sizni xonadoningiz u mehmon, siz asl xonadoningiz bet deb uni shu xonadonga mehr qo'ysin degan nuqtai nazardan gap ketyapti bu yerda. Merosxo'rlik mehr qo'yish uchun, mehr qo'yish uchun o'sha yerdagi xonadondagi qaynona qaynatasi mehr berish kerak. Albatta. Quruq gapni mehr qo'ying degani bilan uni mehr qo'yib qo'ymaydi. Endi to'ppa to'g'ri, bu gapingizda juda ham jon bor, lekin u mehr qo'yish uchun qaynona qaynotadan tashqari o'shani to'g'ri tushunadigan kelinlarimiz ham bo'lish kerak. Ular ham o'shani o'rgatayotganiga, o'shani gapirayotgan gaplarga har bittasiga to'g'ri ko'ngilda tushunish kerak-da, o'sha narsaga xo'p deb ketilish kerak. Lekin aksariyat hollarda o'shaqa narsalar ham bo'lmay qolyapti. Hozir oxirgi paytda. Yerda qarangki, o'sha qizlarimizni bolaligidan tarbiyalayotganimizda onada juda ham katta bir tarbiyani usuli bo'lish kerak-da. Ya'ni sen qizim kichik, o'sha qanchalar qizlarimiz yaxshi ko'radi onalar bilan. Lekin mana shu mehrini, o'ta kuchli mehrini ichlarida saqlab turish kerak ma'lum ma'noda. Chunki mana shu narsaga ko'nikma hosil qiladida, onasidagi mehrini o'sha boshqa xonadonga borganda ham qiz talab qiladi. Haqli deb biladi o'zini. Xuddi onamdaqa mehr ko'rsatsin deydi. Lekin hamma onalar ham, hamma qaynonalar ham o'sha qizlariga xuddi qizlariga ko'rsatgandek mehrni kelinga ko'rsata olmaydi. Mana shunga tayyor bo'lib borish kerak qizlarimiz. Ya'ni bilishlari kerakki, bu xonadonda u ma'lum ma'noda kelin maqomida, qiz maqomida emas. Qizlariga ko'rsatgan mehrini nimaga kelinga ma'lum ma'noda juda chiroyli ko'rsata olmaydi. Qachonki o'sha oilada altruizm deyiladi, psixologiya fidoiyligini ko'rsatadi. Qachonki shu oilani oilam desa, qachonki shu oilada mehrini qo'yib, har birta oila a'zosini o'zimni oila a'zomdek qabul qilsa va mehrini qo'yish bilan birga o'zini mehnatini singdirsa, ana o'shandagina o'sha oilaning haqiqiy o'sha a'zosiga aylanadi. Ana o'shanda qizlardan da ko'ra mehr ko'rsatadigan qaynonalarimiz bor. Chunki meni issig'im sovug'imga shu qaraydi deydi. Shu meni borim deydi. Meni ko'chadan kirib bir kirib kelguningcha sen qizlarga aytadiki, shu menga qaraydi deydi. Qaysidir ma'noda g'amxo'rlik, mehribonlik nimasini shu kelindan kutadi. Mana shu ma'noda qizlarimizda agar
o'zini oilasiga ko'ra o'sha qaynonasini oilasiga o'sha borgan joyiga turmush o'rtog'ing mehr ko'rsatsa, o'zini oilasi har doim xotirjam yashaydi. Odina opa, bu ibora qizlarning ruhiyatiga qanday ta'sir qiladi? Endi aytaymanki, o'sha onaning o'sha qizga nisbatan qilayotgan tarbiya usulida qizim san birovning xasmi, birovning xasmi. Ya'ni endi siz san boshqa joyining bekasisan, ega bo'ladigan joying boshqa joyda. San bizning yaxshi ko'rgan qizimizsan. Sen hech akalaringdan yoki ukalaringdan biz seni kam yaxshi ko'rmaymiz. Lekin seni ko'proq sevadiganlar, ko'proq mehr ko'rsatadiganlar boshqa joyda deb shunaqa identifikatsiya qilsa, ya'ni tarbiya bersa, shunaqa qizlar ham kelinlik oilalarda shunday mehr qo'yishadi. Oy ostida shunaqa ustanovka bilan, ya'ni tayyorlanib borsa qiz, demak mani haqiqiy oilam boshqa joyda desa, o'shandagina qizlarimiz qiynalmaydi. Rahmat sizga. Bizda esa hozir uzr so'rayman Lutfiy opa. Qisqa fikrlar bor Jahongir Tohirov tomonidan bizga yuborilgan ovozli murojaat. Marhamat, dinshunosimizdan aynan ulardan fikrlarni tinglab yana sizlar bilan davom ettiramiz. Marhamat. Qiz bolani tarbiyalab, voyaga yetganda uni turmushga berib, unga baxt saodat tilagan ota-ona albatta unga yaxshi tavsiyalar, pand-u nasihatlar beradi. Shularning orasida ularga baxt saodat tilab, o'sha baxtli bo'lishi uchun albatta ana shu xonadondagi tartibga, o'sha odatlariga iloji boricha moslashishga va ro'zg'orda bo'ladigan ayrim yetishmovchilik, kamchilik, biroz bir o'sha ko'ngilsiz holatlarga sabrli bo'lishi doimo tavsiya qilinadi. Dar haqiqat kelin bir begona xonadonga tushar ekan, albatta ana shu joyda u doimo baxtli yashab, o'zini jufti bilan ser farzand, ser davlat bo'lishga, ana shu xonadonda o'ziga yarasha obro', ehtirom, hurmat topishni ham orzu qiladi. Insonning baxtli bo'lishi uchun albatta ana shu joydagi insonlar bilan tinch totuv yashashi, ular bilan yaxshi bir muomalada bo'lishi ham uni baxtli bo'lishiga bir sabablardan, omillardan biri hisoblanadi. Mana Jahongir akani ovozli xabarlarini birgalikda tingladik. Islomshunos olim. Va albatta mana shu fikrlardan so'ng ham qaysidir bizni tomosha qilayotgan azizlarimizga fikrlarni yana ham tiniqlashishiga olib kelganmiz. Biz bundan xursandmiz. Lutfiy opa, fikrlaringizni davom ettirsangiz va shuni ham so'ramoqchi edim. Chiqqan qiz chig'iriqdan tashqaridami? Aynan bu ibora bizga qanchalik mos keladi va bundan tashqari qizlarimiz ko'pincha turmushga chiqqandan keyin ota uylariga ko'proq bog'lanib qolishmaydimi? Shuni so'ramoqchi edim sizdan. Chiqqan qiz chig'iriqdan tashqaridami degan bu iboralarni zamirida bir g'oya yotadida. Mana qizni uzatib borgan yangalari bo'ladimi, xolalari bo'ladimi, o'sha kuyovni uyiga olib borganda aytadilar: "Sani endi sen qizim, o'zingni asosiy uyingga kelding. Bu seni chin uying. Shu yerda to'shtay qot" dedilar. Mana shu gaplarni bir o'zini ma'nosi, mazmuni bo'ladiki, bu qiz bolani tarbiyasida albatta birinchi navbatda bu ona mas'uliyati ko'proq bo'ladi. Chunki mana xalqimizda ham ibora bor: onasini ko'rib qizini ol degan. Ha, o'sha ota-ona qizni kelin bo'lib borib tushgan xonadoniga mehr qo'yishida, u yerga tez ko'nikib ketishida ular juda ham bir katta rol o'ynaydi. Men o'zimni hayotimdan bir nima aytib beraman. Misol aytib bermoqchiman. Men bitta tumanda yashardim, xo'jayinim boshqa tumanda, biz turmush qurdik va shaharda yashadik. Shunda har haftaga bir hafta bizni uyimizga ota-onam ko'rishga boramiz, keyingi haftada u xo'jayinimni, qaynota-qaynonamni ko'rishga boramiz. Shunda bir safar ota-onam ko'rishga borganda dadam rahmatlik aytdilar: "Qizim, endi har hafta ora bu yoqqa kelib o'tmanglar. Sizlarni asl uylaringiz o'sha yoqda, Shofirkonda" dedilar. Shofirkon tumaniga kelin bo'lib tushganmanda. Shofirkonda o'sha yoqqa qaynota qaynonangizni ko'rishga boraveringlar. Bu yoqqa kamroq kelinglar. Masalan, bizda ham bo'lgan. O'sha paytda biroz bo'lsa-da uydagilaringizga xafa bo'lgansiz-a? Men o'zimni haqiqatdan ham ko'nglim ranjildi. Voy dadam, meni o'zimni tug'ilib o'sgan uyimdan haydaganday qilyaptilar-a deb xafa bo'lganimda,
lekin keyin men tushunib yetdimki, bu o'sha dadamlarni qo'llagan metodlar ekan, mani o'sha kelin bo'lib tushgan oilamga, oila a'zolarim, o'sha qaynota qaynonam bo'ladimi, o'sha xo'jayinimning oila a'zolari hammasiga, o'sha uyga, kelinlik uyimga mehr qo'yishim uchun shu metodni qo'llagan ekanlar. Bu menimcha juda ham to'g'ri, hozir endi juda to'g'ri deb o'ylayman. Ha, juda to'g'ri. Mana hozir lavhadan ham ko'rdik, onasi qiziga qanaqa munosabat bildirdi-da, erim urdi deganga, voy, mana eringni men ko'rsatib qo'yaman, mahallaga chiqaman va hokazo. Lekin aslida qizga to'g'ri yo'l ko'rsatadigan bu ona. Rahmat sizga. Rahmat aytamiz fikrlaringiz uchun. Fikrlarga juda ham qarshiman. Juda ham. Nima uchun? Avvalambor, nima uchun kelin qizimizni biron uyga kelin bo'lib qiz bo'lib borish kerak edi? Kuyov bizning xonadonimizga o'g'il bo'lib kelish kerak emas. Nima uchun doimiy ravishda o'g'il ota-onasiga mehr berilish kerak edi, qiz ota-onasi bemehr qolish kerak? Bu juda ham noto'g'ri narsa. Bir xilda ko'rish kerak. Qiz ota-onasini ham, o'g'li ham ota-onasini ham ikkala qizimizni ham, kuyovimizni ham hammasi baravar ko'rish kerak. Keyin men kinoparchaga agarda yuzlansang, eslasang. Kinoparchadagi otani qilayotgan ishiga men juda ham qarshiman. Nima uchun? Qiz bola meni urdi deb kelyapti. Nima haqqi bor urishga? Umuman erkaklarimizga qo'l ko'tarishga haqqi yo'q ayol kishiga. Ayol kishiga qo'l ko'tardi, bu o'zini erkak deb hisoblashga bo'lganingiz emas. Siz shunday yondashayotgandirsiz. Yo'q, endi oilada ham shundaymisiz? Men o'qituvchiman. Yo'q, o'zingiz huquqiy tomondan yondashayotganingiz uchun balki shunaqa. Yo'q, mana qarang, hozir urdi deyapti, lekin otasi bo'ldi, ketur, bor ketur deyapti. Nima uchun? Kuyovni chaqirsin, o'tqizib gaplashsin. Nima uchun uni qizini kuyov uryapti? Yo'q, ursa ham mayli, bor ketur uyinga deyish bu juda ham noto'g'ri narsa. Mayli, men qo'shilsam bizga. Endi hozir bu kinoparchani bir parchaginasini ko'rdik-da, lekin boshida o'sha kelin gap qaytaradi. Masalan, erini hurmatini joyiga qo'ymaydi. Shuning uchun u majbur bo'ladi urushga. Hech qachon men o'ylaymanki, bir sababsiz erkak kishi ayol kishiga qo'l ko'tarmaydi-da. Majbur bo'lib urushga bo'ladi. Keyin mehrga kelsak, mana qarshiman dedilar, lekin mehr to'g'ri barobar bo'lish kerak. Ota-onaga ham, qaynota qaynonaga ham bir tomonlama hech qachon bo'lib qolish kerak emas. Mana shu tarvozini pallasini bir xil ushlab turishda qizni ota-onasini juda ham roli katta. Rahmat. Assalomu alaykum. Savolim sizga, o'qituvchi ekansiz. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Hozirgi gapingizdan biz yoshlar qanaqa o'rnak olishimiz kerak? Aytayapsizki, qiz bola har gap bo'lgan birinchidan uzatilgan qiz o'sha oilaga tegishlimi? U oilani sirini saqlashga majbur. Hamma narsa ota-onani bergan tarbiyasiga bog'liq. Onasini ko'rib qizini ol degani bekor emas. Har bitta yegan kaltagiga yoki har bitta eshitgan ikki og'iz yomon so'zga ham yugurib kelib onasiga yig'lab beraversa qiz bolaning mehri otaga ko'proq bo'ladi deydi-yu, otasi yetmaydimi, men xato qildim shu bolaga berib, qizimni baxtini buzdim deb shunaqa fikrlar bo'lmaydimi otani xayolida-de? Menimcha, mening fikrim bu, qiz bola har 5 minutda o'zini uyiga yugurib kelib, dardini dasturxon qilishi mumkin emas. Kaltaga yesa ham indamasdan o'tirish kerak-de uyda. Kaltaga yeyishga avvalo asosan, kaltaga yeyishga o'zi qizning aybi bordir, masalan, gap qaytararki. Aybi yo'q bo'lsa-chi? O'sha yaxshi qiz qo'l ko'tarishga oparmaydi erini qo'l ko'tarishigacha. Masalan, yaxshi, hozirgi mavzuga chiqqan qiz chig'iriqdan tashqari va degan mavzuga biz faqat bir tarafdan qarayapmiz. Qizlarimizni o'sha oilaga borib ko'nikish kerak, faqat qizlar o'zini tayyor qilib borish kerak deyapsiz. Lekin o'sha olayotgan oila ham tayyor bo'lishi kerak o'shani haqiqiy qizni qiz qilib tan olish uchun, masalan. Kelinni shu oilada ko'rib ketishini. Masalan, nima uchun biz kichkinalikdan qiz bolani tarbiyalaymiz oilaga? Nima uchun o'g'il bola tarbiyalanmaydi? Nima uchun o'g'il bolalarni quloqiga quyilmaydi shu narsa? Ey, sen qo'l ko'tardingmi ayolingga? Ayol kishiga qo'l ko'tardingmi? O'zingni erkak deb hisoblamagin. Qo'l ko'tarishdan oldin birinchi yo'lga qo'yib olgin gap so'zingni, yurish turishingni. Qattiq behurmatsizlik bo'lyapti, o'sha narsani sen o'zingda bartaraf qilgin. Erda er qiladigan ham, erda er qiladigan ham, qaro er qiladigan ham xotin deydi-da. Hamma narsa ko'p ota-onalar ham aytadi, hamma narsa qizi tarbiyasiga bog'liq. Ertaga eringizga qaynonasini yomon ko'rsatib qo'yib, hattoki shunaqa kuyovlar bo'lgan xotinini orqasidan onasidan kechadigan darajaga borgan. Chiqqan qiz chig'iriqdan tashqarida degani boshqa oilaga tegishli, u o'sha oilani qay bir ma'noda mulki degani. Hamma onasidan ko'rgan tarbiyani borib o'sha qaynonani oldida imtihondan o'tadigan darajada bo'lib borish kerak. Elvira opam ham to'g'ri aytayotdilarki, ularning gapi
qizni biz sovg'a qilib yubormaymiz. Ular ham qay bir ma'noda qizni qabul qilishga tayyor bo'lish kerak. Hamma narsaga qiz tayyor bo'lish kerak. Rahmat qizlar, rahmat. Mavzudan chetlashmaymiz. Chiqqan qiz chig'iriqdan tashqarimi? Aynan mana shu mavzu yuzasidan Charos Murodovada fikrlar bormi? Mana shu va shu kabi vaziyatlarda mana ko'p fikrlarni eshitdim. Aksariyat holatlarda asosan kelin aybdor hisoblanadi. Kelin chaqimchi, gap tashidi. Lekin bilasizmi, masalan boshqa tomoni ham bor. Ha, ona qizi yig'lab kelganda mana lavhada ko'rganimizdek, nima bo'ldi? Nima dedi yoki qo'ng'iroq qilib, kel qaynonang nima deyapti? Turmush o'rtog'ing nima deyapti? Ha deb so'rayvergandan keyin kelin ham aytadi, to'g'rimi? A, onalarimiz bu vaziyatda albatta u qizi yig'lab kelib tursa, tarafini olsa, haligi nima qilsa, uni tarafini olib turib, kuyovni yomon deb turib, nima bo'ldi? Oq urmay qo'ling sinsin dedi. Mana shunaqa qilib turib, uni tarafini olib turganidan keyin qiz erkalik ham qiladi-da, erkalanib o'sib qotdi bo'lgan. Rahmat sizga. Rasxon yetta bitta narsa borda, mana bu holatda dadasini qaytar qaytayotgani hayoti davomida mana shu ayolning barcha fe'llari shu qiziga o'tgan. Shu qiz onasi qilgan ishi nima ham qilyapti? Qancha ko'p aziyat chekkan bo'lishi mumkin shu ayoldan. Mana shu bitta qo'l ko'tarib qo'ysa, qo'ymasa ham uyiga yig'lab boraverga, mana shu onani holatini ko'rib bu qiz ham katta bo'lgan. Endi mana ona qilgan harakatni bu qiz ham qaytaryapti-da, i yoqlayapti ona shuni. Chunki bu narsadan otani o'zi bezib qolgani uchun bor deyaptiki, o'zini boshidan o'tgan hali tabib deydi-ku kasallik. Shu narsa mana endi qizining hayotida ham takrorlanayotgandir balki. Shu olmani tagiga olma tushadi deydi. U olmani tagiga shaftoli tushmaydi. To'ppa to'g'ri gapirdingiz, gapingizga qo'shilaman. Rahmat sizga. Hozir fikrlarni davom ettiramiz. Undan avval esa video murojaat bor, uni ko'ramiz. Keyin yana mavzu borasida fikrlashamiz. Assalomu alaykum gap chiqdi ijodkorlari. Sizlarga bir murojaatim bor. Iltimosmi? Oilaliman, uylanganimga 5 yil bo'ldi. Bitta o'g'lim bor. Ertalabdan kechgacha ishdaman. Qo'limda hunarim bor, Xudoga shukr. Halol peshona teri bilan pul topaman. Kechqurun charchab ishdan uyga kelganimda ayolim onasinikiga ketgan bo'ladi. Uyda bo'lganimda ham 6 soatlab onasinikida bo'ladi. Ayolimga onangkiga borma demayman, lekin hamma narsaning chegarasi bor-ku. Vaqt soati bilan borgin, har kuni borishing jonimga tegib ketdi desam foydasi bo'lmayapti. Onasini chizgan chizig'idan chiqmaydi. Nima qilay? Onam deydi. To'g'ri, onasi, lekin qaynonamga qizingizni chaqirib o'vurmang. Undan ko'ra uyingda o'tir, tartibga solib, tinchgina deb nasihat qilmaysizmi, etmaysizmi desam, qaynonam ajratib olaman qizimni, olib ketaman deb menga do'q bo'lsa qiladi. Ajrashib ketay desam, o'rtada bola bor. Qaynonamni o'g'li yo'q. Ishim bo'yicha qaynonam qizini ajrashtirib olib, bolamga o'z familiyasini bermoqchi ekan. Shu insobdanmi? Maslahat beringlar, boshim yomon qotdi. Rahmat, mana video murojaatni ko'rdik. Aynan mana shu onalarning qaysidir ma'noda qizlariga yoki qizlarning ota uyiga bog'lanib qolishi ana shunday oqibatlarga ham olib kelishi mumkin. Mana bir insonning taqdiri turibdi o'rtada. Davron akaga Karimovga yuzlanmoqchiman. O'zbek milliy akademik drama teatri aktyori. Umuman siz chiqqan qiz chig'iriqdan tashqarimi bu iboraga qanday qaraysiz va hayotingizda qanday holatlar yuz bergan umuman mana shu mavzu yuzasidan? Meni fikrim qiz bola kelinlik vazifasiga tayyor turish kerak birinchidan. Man boya aytishdi-yu, nasli nasabini, zotini surishtirib, man misol uchun o'sha uylanmoqchi bo'lgan vaqtimda ota-onamga ko'p qizlarni ko'rsatganman, buni olaman desam, ota-onam bilib, zotini surishtirib, keyin u kelganidan keyin bilasizmi, kelinchak bir askarday vazifani bajaradi-da, kelajakda borib-borib shu oilani qirolichasi bo'ladi. Agar shu oilaga qovurilib ketsa, shu oila bilan birga shu qozonda billa yashasa, uning uchun donishmandlarcha harakat qilish kerak. Hozir bu video lavhadagi yigitni tushunaman. Ko'p qizlarimizni onalari buzadi. To'g'risi.
sen nima qilyapsan, yeb ichyapsanmi deb g'amxo'rlik ko'rsatishga harakat qiladi. Lekin o'sha xonadonni bekasi bo'ldimi, o'sha qaynona, qaynotasini xizmatini qilsa, erkak kishi hech qachon ayol kishiga qo'l ko'tarmaydi. Qachon? Qachonki vazifasini to'g'ri bajarmasa, qo'l ko'tariladi. Ana o'shanda nizo kelib chiqadi. Davron aka, bu video murojaat egasi boshqa bir ayolga uylansa, o'zlarini birinchi rafiqalari bu vaziyatni qanday baholaydilar deb o'ylaysiz? Bu afsuslanadi, birinchidan. Ikkinchidan, u yigit mana hozir qaynanam ajratib olaman deyapti. Ertaga u butun umr afsuslanadi uning qaynanasi. O'rtada bola bor. Do'stni xo'rlash deydi, 100 hissa gunoh deydi. Ayolni xo'rlash 1000 hissa gunoh deydi. Bolani xo'rlash bu cheksiz gunoh deydi. O'rtada bola bor. Sizning rafiqangiz chiqqan qiz chig'ridan tashqarida iborasiga qanchalik amal qiladilar? Amal qiladi. Joy kelsa do'stona munosabatda yashaganmiz. Birinchi endi u yaxshi xonadonda o'sganligi uchun obshchitda kelib yashagan kunlarimiz ham bo'lgan, g'alati bo'lib qolgan kunlar bo'lgan. Imkon qadar harakat qilganman. Shart-sharoitda kelib chiqib yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa kelajakda biz yaxshi marralarda. Demak, turmush o'rtoqlar ham shu vaziyatda udabron bo'lishi kerak. Bola kasal bo'ladi. Bola, misol uchun, bolaga qarash juda ham qiyin. Kechasi misol uchun yig'laydi, o'chir ovozini deydi ba'zilar. Yo'q. Erkak kishi ham shu oilani vakilimi? Oila muqaddas. Shu oilaga hamma barobar. Muqaddas degan so'zni ma'nosi endi o'zingiz o'ylab ko'ringda. Oila muqaddas. Muqaddas narsaga kim nima deydi, xato qilishga haqqi bor? Rahmat sizga. Yo'q, to'g'ri aytasiz. Rahmat. Boy ta'mir juda qarshi chiqqanmanda, mana Davron aka, nima deyapsiz? Shunaqa holatda qo'l ko'tariladi. Nima uchun qo'l ko'tarilish kerak? Umuman, nima uchun erkak kishi ayol kishiga qo'l ko'tarish kerak? Endi shunday shart-sharoitlar bo'ladiki, endi avvalo erkak kishi ayol kishiga qo'l ko'tarishi o'zini singlisi, opasi bo'ladi. Xo'p, singlisi opasiga ham qo'l ko'taradi erkak kishi. Yo'q, chiqishmovchiliklar bo'ladi. Mana misol uchun, mana buni nimaga bu kiyimni dazmonlab qo'ymading desa, men o'ynab o'tiribmanmi deydi. Kelinlik vazifa, kelin miyasi bir sekund ham bo'sh turmaslik kerak. Kelin qaynanasi ishi, agar yaxshi ayol bo'lsa, o'zini ishini mutaxassisligini ham olib boradi. Oilani birinchi o'ringa qo'yadi. Bolalarini hammasini to'g'ri qilsa. Davron aka, erkak kishi gapirishi ham hojati yo'q. Shunaqa tarbiyalasin o'zini, ayolini. Bitta qarashida ayol kishi tushunmasin. Gapirishi, qo'l ko'tarishi umuman hojati ham qolmaydi. Bitta qarashda tushunmasam ayol, demak shu erkak juda dono erkak, ayolini ham to'g'ri tarbiya bera olgan. Men o'zim o'quvchilarimga aytaman, masalan, guruhimizda guruh sardorini tanlash kerak bo'lsa, o'g'il bolalarimiz ko'pincha o'zini olib qochadi. Mas'uliyatni bo'yniga olish xohlamaydi. Ana qiz guruh sardori bo'lsin, bu qiz yo'q deyman. O'g'il bola bo'ladi guruh sardori. Sizlar hozirdan o'zingizlarni ertangi oilalarni boshi bo'lishga tarbiyalaylar. Sizlar hozirdan rahbar bo'lishga, to'g'ri qaror chiqarishga, o'sha muammolarni yechimlarini yechishga hozirdan tayyorlaninglar deyman. Qiz bolalarimizga aytamiz, hozir siz gapirganingizdek. To'ppa to'g'ri, qiz bola askar. Qiz bola borib tushgan joyda qiz bola askar. Qaynisinisi qaynagachilar bo'lsa, ular mayor, polkovnik, qaynanasi general. Shu generallik darajasi yetib borish uchun qiz bola ancha-muncha pog'onalardan o'tish kerak. Lekin shu narsani tushunish kerak, sizlar aytayotgandek to'ppa-to'g'ri onasi to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak shu qizga. Lekin men hozirgi gapingizda qo'l ko'taradi, unda bu qo'l ko'taradi juda ham noto'g'ri narsa. Juda ham noto'g'ri narsa. Gavhar opa, faqat bir tomonlama yondashmaylik, chunki bunday qo'l ko'tarishga loyiq bo'lgan o'sha erkaklarimiz ham bejiz mana shunday vaziyatga kelmasligi mumkin. Ba'zida o'sha jonidan o'tkazib yuboradigan ayollar ham topiladi. Auditoriyamizda qizlarimizda fikrlar bor ekan, marhamat. Sizni gapingizga qo'shilaman, chunki bu yerda erkakning ham vazifasi bor. Chunki hozir video murojaatda aytishyaptiki, borma demayman. Nima uchun aytmaydi erkak? Aytsinlar, desinlar. Chunki boshida turmush qurayotgan vaqtida kelishib turmush qurgan ular. Chunki erkak uydagi qonun qoidani ularga aytganlar. Masalan, mana shuncha vaqtda sen uyinga borasan, mana shuncha vaqtda bormaysan yoki uydagi har birta qonun qoidani aytgan. Agar shu qonun qoidaga kelin rioya etishni xohlamagan bo'lsa, nima uchun turmushga chiqdi unga? Agar mana shu narsani ko'nib yashayaptimi? Yashashi kerak. Juda to'g'ri. Erkakning roli mana shu yerda bilinadi. Juda to'g'ri.
o'zi qo'rqib qo'yibdi de, mayli deyapti, keyin esa o'zini jahli chiqyapti. Ko'rasizmi, erkakni o'zini tutishi, erkakni o'zini ayolini tarbiyalashda juda katta xatolarga yo'l qo'yadi. Rahmat, Muxtor aka, jurnalistimiz, ijodkorimiz, hamkasbimiz ishtirok etyaptilar studiyamizda. Umuman mana shu vaziyatga qanday qaraysiz? Video murojaatga fikrlaringiz mana shu insonimizga. Dastlab o'sha kinodan parcha berildi. Qaysidir ma'noda badiy bir yoritilgan narsa, ya'ni ozgina bo'rttirish bordek tuyuldi, chunki u yerda ham dadada ham onada ham ayb bordi. Endi dada bor ketdi, ish kerak emas. Ona ham kecha nima bo'ldi deb faqat bir tarafi eshitish kerak. Xuddi bir biz hali ommaviy axborot vositasi vakili sifatida biz har doim ikki tarafi eshitamiz-ku, murojaatlar bo'lsa boshqa muammolar bo'lganda. Xuddi shun singari ikki tarafi eshitish kerak u yerda. Qanaqadir muammo bo'lsa. Bu hozir bir akamiz murojaat qildilar. Bu yerda mana bormasin demayman, haqiqatan onasi boshqa. Men endi erkak kishi bo'lganim uchun ham u akani to'g'ri tushunib turibman, ya'ni to'g'ri ota-onasini hech kim ayirishga haqqi yo'q, lekin aytib turlar mana bu qizlarimiz aytyapti, nega aytmaylar borma deyish kerak yoki qattiqroq turish kerak degan ma'noda. Qattiqroq turish kerak bo'lsa, endi hozir bu kishi qarshi chiqadilar, urushga to'g'ri kelib qoladi. Yo'q, qattiqroq turish kerak deyaptilar, lekin qattiqroq tursalar hatto onasi ajratib olishga ham ona tayyor ekanlar. Ajratib olish gap bo'ldi, ya'ni borma desa ham baribir har doim ketaveradigan holat. Endi sizga bir savol bilan murojaat etmoqchi edimda, siz oilalimisiz? Hozir ayni shu jarayondamiz, ya'ni. Xo'p, mana endi tasavvur qilaylikki, sizni bo'lajak turmush o'rtog'ingiz, sizni oila a'zolaringiz siz bilan maslahatlashishlarini xohlaysizmi yoki bo'lmasam kelinlik uyidagi ota-onalari, aka-ukalar bilan maslahatlashsinlarmi, nima deysiz? Bilasiz, bu yerda vaziyat bir nozik jihatlari bor, ya'ni o'zim shaxsiy hayotimda o'zim ham qayerdadir nimadir muammo bo'lsa, men o'sha joyni o'zida hal qilaman. Do'stlarim bilan muammo bo'lsa, do'stlarim bilan. Oilam bilan bo'lsa oilam bilan, umuman kim bilan bo'lsa ishxonada bo'lsa men o'sha muammoni ishxonada hal qilaman. Rahmat sizga. Rahmat aytamiz javoblar uchun. Mahmat chorasida fikrlar bor ekan. Mana shu va shu kabi aksariyat tushunmovchiliklar, kelishmovchiliklarning asl sababi baribir borib o'quvsizlik, bekorchilikdan kelib chiqadi. Chunki bekorchi miyaga har xil mana shunaqangi salbiy, negativ fikrlar kelaveradi. Miyaga bunaqangi, demak, fikrlar kelganidan keyin mana shunday tushunmovchiliklar kelib chiqaveradi. O'shaning uchun ham men o'ylashimcha avvalo miyani kerakli narsa bilan band qilish kerak. Ya'ni hayotga keldikmi, yashashdan o'zimizga maqsad izlab topib, o'sha maqsadimiz sari harakat qilsak, bizga ortiqcha bekorchi narsalarga vaqtimiz bo'lmaydi. Undan keyin mana yuqorida ko'p fikrlar aytildi, qaynona bunday deyish kerak, ona bunday deyish kerak kelinga, qiziga deb. Ana o'shani qabul qilish uchun ham qizni avvalo, demak, o'zini do erkin hayotga qo'yib qo'yish kerak, nazoratni ushlab turgan holda albatta. O'qisin, ishlasin, hayotni ko'rsin, odamlarning orasida bo'lsa, oq-qorani o'zi hayotni o'zi tanitadi. Har xil taqdirlarni ko'rsa, hayotdagi mana shu ko'pchilikni orasidagi o'sha oiladagi tushunmovchiliklarni ko'rsa, o'ziga xulosa chiqarib fikrlashni o'rganadi. Fikrlaganidan keyin o'zini hayotida shunaqa, demak, vaziyat bo'lsa, o'shanga to'g'ri yechim topishni izlab topadi. Hamma narsa, demak, yana fikrlashga kelib borib taqalyapti. O'sha o'zini fikr doirasiga qarab bizda jonli fikrlar bor, muxlislar tomonidan Telegram manzilga yuborilgan, ularni o'qib eshittirmoqchiman. Assalomu alaykum. Gap chiqdi. To'xshuvs ijodkorlari barchaga omad tilayman. Yana bir muxlisimiz, assalomu alaykum. O'qituvchi opani so'zlariga qo'shilmayman. Kelinlar shu opani metodi bilan yashasa, ajrimlar ko'p bo'ladi deb hisoblayman debdilar. Sababi arzimagan gap-so'z uchun janjalni ko'paytirish kerak emas debdilar. Yana bir muxlisimiz, assalomu alaykum, sizlarni kuzatyapman. Boshimdan o'tganini aytmoqchiman. Men uyimga gap aytmayman deb hayotim xavfda qoldi. Aynan qarama-qarshi xilma-xil fikrlar ham bor. To'g'ri aytasiz. Bizning Telegram manzilimizga ovozli xabar yetib kelgan. Hozir esa ushbu ovozli xabarni birgalikda tinglaymiz. Ayni fursatlarda muxlislar tomonidan yuborilgan ovozli murojaat, marhamat. Gap chiqdi ko'rsatuv ijodkorlari. Bugungi mavzudagi o'z fikrimni bildirmoqchiman. Ayol kishi eridan kalta yeyishiga ayol kishini tili sababchi bo'ladi har doim. Mana javobni yo'llanganini tingladik. O'zim aytmoqchiman. Bu yaxshi fikrda aytdilar, lekin ayol kishi bilasizmi, juda bir nozik xilqatda bu. O'stirasiz, qizingizni bir xonadonga berasiz, u xonadonga yaxshi bo'lib ketsa, xop-xop deysiz. Lekin
ayol kişinin asosan onası tarbiyalash kerak. Ona her sefer ha sovun yaxshi mi qara yaptı mı deb agar noto'g'ri fikrdan oqsa aynan qizqan buzilib ketadi. Rahmat sizga. Asosan qaynonalar. Qaynonalar do'st bo'lish kerak. Bir-biri bilan do'st bo'lsa, voy qizimni kam ko'rsam, bekorga xonadondagi gap u yoqqa chiqmaslik kerak. U itga chiqdimi? U oila bo'lmaydi. Rahmat sizga. Bizda qisqa reklama bor, undan so'ng fikrlarni davom ettiramiz. Rahmat barcha. Gap chiqdi, talk show'imiz davom etadi. Chiqqan qiz chig'ridan tashqarida bugungi mavzuyimiz aynan ushbu mavzu yuzasidan. Demak, ayni lahzalarda Telegram manzilimizga yetib kelgan yana bir ovozli murojaat bor. Uni tinglaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ekspertlar. Hozir fikringizni tinglab, mana murojaat qilyapman sizlarga. Turmushga chiqqanimga 2 yil bo'ldi. Shu paytgacha onamlar uyga kelmaymilarga nima olsalar, menga ham har doim qo'shib olganlar, menga ilinganlar oyim. O'zim ham akamlar, kelmaymilar yoki oyimlarga biror nima olishsa, mangacha deb so'rab qo'ymasdan oldirib olardim-da. Endi yaqinda eshitib qoldimki, akalarim, hatto adamam Nafisaga hadib topgan narsamizni beruvurishimiz yaxshi emas. Endi uni ham o'zini oilasi bor. Chiqqan qiz chig'irg'idan tashqarida debdilar. To'g'risini aytsam, bu gaplarni eshitib rosa xafa bo'ldim. Men uchun kutilmagan gap bo'ldi-da bu. O'zimni ularga beganadek, ularga kerak emasdek his qildim, to'g'risini aytsam. Men har doim turmushga chiqqandan keyin uydagilarim uchun hozirgidek bo'lib qolaman deb o'ylardim-da. Endi bo'lsa adashdimmikan deb o'ylayapman. Nima rostdan ham chiqqan qiz chig'irqdan tashqarimi? Marhamat. Bir gapda turmush o'rtog'i bilan men ham ayolimga aytaman. Ertaga qaraganingni men bilan yashaysan. Men shu oilaga xiyonat qilmayapmanmi? O'sha oilani do'sti bo'lib yashash kerak. Hozir bu narga oilasiga o'rganib boryapti. Bu oila ikkinchi darajada bo'lib qolyapti. Yo'q. Keldimi shu xonadonning bekasi kelajakda muvaffaqiyatga erishaman desa, ayol kishi shu kelgan xonadonini xizmatini qilish kerak. Kelgan xonadonning obro'ini, sirini yashirib, yaxshisini oshirib harakat qilsa, u kelinchak xudo xolasa kelajakda hech qachon qoqilmay. Nima uchun oilalarimiz ko'p ajrashib ketyapti? Hammasi ashi dedi, gap-so'z, mayda-chuyda. Arzimagan gap-so'zlar. Ayniqsa qaynonaning vazifasi. Qizning onasi har doim past turish kerak. Men shu fikrda qolaman. Chunki qizning onasi nima bo'lsa uni yuragi o'sha yerda, bitta joni o'sha yerda. Borib shu oila bilan donishmandlarcha gaplashish kerak. Donishmandlarcha gaplashish. Oilaning mustahkamligini o'ylagan holda. Oilani bitta narsasi bor. Bu o'qituvchi opamiz aytayapti, nimaga erkak kishi ham, erkak kishi agar aqliy tafakkuri bo'lsa, chuqur salohiyati bo'lsa, erkak kishi hech qachon men shaxsan ayolimga hech qachon qo'l ko'tarmaganman. Bu to'g'ri, qattiq gapirgan joylarim bo'lsa. Yashin barakalla. Lekin har bir narsa murosai madora deydi. Albatta, murosa qilgan holda. Davronbekni fikringizga bitta nimaki, mana bizning psixologiyada shunaqa nimalar borki, ota-onalar bolalarni kichinaligidan gender stereotiplar borda. Bizda qiz bolani immuniteti past deb o'ylaymiz. Nimjon deymiz, nozik deymiz. Aslida o'g'il bolalar ozgina nozik bo'lar ekanda, kasallikka chalinganda qizlar tez kurashib chiqib ketar ekan kasallikdan. O'g'il bolalarda kasallikka nisbatan juda ham qiyin bo'lar ekan immuniteti. Pastroq bo'lar ekan va bu narsa tadqiqotlarda aniqlangan. Endi qarang, biz mana shu o'zimizdagi gender stereotiplar, ya'ni biz o'zimiz o'rganib qolgan qarashlarimizga qarab qiz bolaga juda ayab munosabatda bo'lamiz. Kichkinaligidan ayuvamiz va bu ayashimizga doimiy nisbatan o'g'il bolalarga nisbatan ko'rsatayotgan mehrimizga qizlarimiz ko'nikma hosil qilgan. Mana shu ko'nikma hosil qilishi oilaga borgandan keyin ham akalariga nisbatan, o'sha ukalariga, o'g'il bolalarga nisbatan ko'rsatilayotgan mehr yana ham davom etishiga bo'lgan ehtiyojlari kuchli bo'ladi. Borgandan keyin ham o'sha narsa davom etishini xohlashadi. Va eng qizig'i shundaki, onalarimiz chiqib ketgandan keyin avval uyda mehrni agar aytaylik 70% ko'rsatayotgan bo'lsa, endi o'shani 150% ko'rsatishadi. Endi undan ham ko'proq
e'tibor qaratishdi o'g'il. Qizim kasal bo'lib qolmadimikan? Qizim nima ovqat yedi ekan? Qizim nima doimiy ravishda o'sha yigitning tushgan oila bilan ilhoq bo'lib doim harak anaqada bo'lib turadi, xavotirda. Yo'q. Qizlar onalarimiz donishmat, siz aytgan to'g'ri aytasiz, donishmat bo'lish kerak onalarimiz. Qizlarini berdimi? Bu yog'ini Xudoga ishonish kerak-da endi. Azgina bo'lsa ham o'sha aytish kerakki, mani bolamni endi egasi bor. Mani bolamni egasi bor deyish kerak. Mani bolamni ham to'g'ri, hozir aytvasiz, juda ham hali bir nozik xilqat, immuniteti past bo'ladi. Lekin shunaqangi ibora ham borki, ayolning joni 40 ta degan gaplar ham bor. Lekin ularning joni 40 ta emas. Ularni joni 40 ta emas. Ular ham shu inson, har bir insonda bir kichkinagina jonchasi bor. Lekin ayol kishida kurashuvchanlik kuchli bo'ladi-da barcha narsa. Ayol kishida o'sha haligi anaqa kuchli, ularni bir anaqa ichki hissiyotlari shu darajada bir kuchli bo'ladiki, 40 ta joni emas ularni. Shunaqa kuchli bo'lishadiki, o'sha hamma narsaga bardoshi bor ularni. Bardoshi kuchli. Endi erkaklarimizda ozgina shu narsa kamroq bo'lib qoladi-da vaqti kelganda. Erkakligi ko'proq bo'ladi ayollarga nisbatan. Endi ayollar kimga ham erkaklik qilsin? O'shaning uchun ularda 40 ta joni yo'q. O'shaning uchun qizlarimizni shunaqa ayol kishi erini o'qiy olish kerak. Turdimi? Mana ertalab turasiz-a. Erini o'qiy olish kerak. Eriga har doim ovqati, hamma narsasi vaqtida bo'lsa, erkaga mahmo emas, e'tibor beradi. Qaraydi, o'ziga olgan narsani unga ham lozim deb topadi. Qaraylik, hozircha sizlar mavzudan juda ham chetlashyapsizlar-da. Men hozir Telegramdagi murojaatda qiz 2 yil bo'ldi turmush qurganimga degani. Juda shu mavzuda umuman boshqa yoqqa o'tib ketdinglar. Men bu qizga nima demoqchiman? Birinchi navbatda o'zim ham ko'rganman, bir nechta tanishlarimda, qarindoshlarimda shu o'zini uyida o'g'li bo'lsa ham, kelini bo'lsa ham bunga narsalar olmasdan o'sha turmushga chiqqan qiziga doimiy ravishda narsa olursin. Nima uchunki qaynanasining ko'ziga yaxshi ko'rinish uchun. Mani onasi quvvatdi-yu deb. A o'sha uydagi qaynanasi, "Hey, bo'ldi, oys qilmasinlar. Kerak bo'lsa mana o'g'lim xo'jayiniz eriz olib beradilar shu narsani" demaydi. Qaynona ham xursand, mani bolamni puli ketmaydi-da, anitdan ota-onasi olib beraversin kelinimga deyishadi. Shu joyda eri ham qaynonasi ham yetish kerak, ota-onangga aytgin. Sandan tashqari uyda yana boshqa bola chaqasi bor, shularga qila qolishsin, sanga biza qilamiz endi. To'g'ri, juda ham, lekin yana biz o'sha moddiyatga berilib ketyapmiz-da, narsaga, mol dunyoga, yana unga o'ldi, menga omadi, men shunga xafa bo'ldim. Bu juda noto'g'ri fikr. Bizda ayniqsa qizlarda o'sha bizning ma'naviy nimalarimiz, meroslarimiz, madaniyatimiz. Ha, madaniy madaniyatimiz umuman kuchli bo'lish kerak. Bunda yana biz qaytamiz onani roliga. Ona qizni tarbiyalaydi. Shu uni faqat narsalarga, kiyim kechakka, qaynona qilish kerak emas, qiziqtirib qo'yish kerak emas. Unga to'g'ri tarbiya bera olish kerak ona. Hamma narsa o'sha onaga, yana ukamiz aytganday bog'liq bo'lyapti. Qarang, bitta o'g'ilni tarbiyalasang deydi, bir kishini tarbiyalaysan. Bitta qiz bolani tarbiyalasang, sen butun oilani tarbiyalaysan degan gap bor. Va shuni o'rinda o'zimning fikrimni aytib o'tmoqchiman. O'sha qiz bola turmushga chiqqandan keyin onalarimiz biroz ularni o'z holiga qo'yishlari kerak menimcha. Chunki o'sha oilada u ayol ham o'z pozitsiyasiga ega bo'lishi uchun va o'sha oilada o'zi singib ketish uchun, qaysidir qiyin vaziyatlarga o'zi imkon topa olish uchun menimcha o'zlari harakat qilishlari kerak. Hozir siz hozir mana kelin hech qachon pozitsiya qo'llamaydi. Mikrofonni olasiz. Kelin, kelin. Shu xonadonga bordimi? Shu xonadonni onasi, otasi, agar men ota-onam hurmatini joyiga qo'ysa, mana buni boshimga ko'taraman. Bu o'qituvchi opamiz aytayapti hozir. To'g'ri aytayapsiz, lekin oz to'xtang. Bu o'qituvchi opamiz aytayapti. Narsa jo'natsa, narsa jo'natsa, men uyimga narsa kelsa, men misol uchun ayt onangga, kerak emas deb desam, u hurmatsizlikka kiradi. Olib kelsin o'zini bolasi. Mana onam ham qiladi, uni onasi ham qilsin. Oila aytayapman-ku, oilada imkon qadar, iloji qadar ayol kishiga mulla o'qiydi-ku, hasmi halol. Bu kishiga o'zingizda nima qildingizmi desa, ha, qildim, tabiiy. Ayol kishi itoatli bo'lishi kerak.
Ayol kishi. To'g'ri aytasiz. Qarang, bu bilan ayol kishi istalgan narsaga ko'nikuvchan, uning ustidan xohlagancha hukmronlik qila olaman degan fikrni bermaydi Davron aka. Siz aytayapsizki, ayol kishining hech qanday pozitsiyasi bo'lmasligi kerak deyapsiz. Nima uchun? U ham o'z an'analarini olib kiradi bu oilaga. Biz bitta narsani tushunishimiz kerak. Yosh kelinchaklar, yosh kelinchaklar boshida o'zlaricha keladi, anaqa choylar quyib beradi, sponni o'ynaydi, an qiladi. A keyin shu xonadonda kirishib ketadi. Mana shu nima sababdan bo'ladi, qarang. Keyin sekin-sekin niqoblar ochiladi. O'sha jarayonda kelin juda ham ehtiyotkorlik bilan ishlash kerak. Nimaga siz noto'g'ri fikr bilan qaraysiz kelinchaklarimizga? Nima uchun rol o'ynashadi ular? Hammasi shu vaziyat bo'ladi. Bir taraflama qaramang. Yo, oilalar bu ko'p buzilib ketishi nimadan kelib chiqyapti? Balki siz ijodkor bo'lganingiz uchun hamma rol o'ynaydi degan qaror kelyapti. Bu fikrni biz nima qilishimiz kerak, Umidaxon, qarang. Qiz bola uchun borgan joyi vatan. Yomg'ir yog'adimi, qor yog'adimi, tosh bo'ladimi, kerak bo'lsa himoyalanish kerak. Kerak bo'lsa o'sha oilani yaxshisini yashirish, yaxshisini oshirish, yomonini nazarda tutdim. Chunki unda ham o'z fikri shakllansin, qanday vaziyatda, qanday yo'lda o'zini shaxsiy fikri bo'lsin. Shu shakllanish kerak. Mani oila, men talabalarimga aytaman, qizlarimizga, mana oila qurganlar nima qilib kelsa, menga qarang. Qaynanangizni o'rniga o'zingiz qo'yib ko'ring deyman. Biz ko'pincha boshqalar haqida fikrlayotganimizda u nima xohlayapti mendan degan narsani unutib qo'yamiz. Yoki bo'lsa o'sha oiladagi insonlarga moslashing deyman. Kelishing o'shalar bilan. Ana o'shandagina o'sha oilada haqiqiy bir baxt oshyoni qila olasiz. Qachon qizlar nima qiladi? O'zini oilasidan ko'nglini uzolmasa. Ko'nglini uzolmagan qiz o'zini oilasidan bu oilaga borib haligi ko'karib ketmaydi. Shaxsiy fikrim, lekin kelinchaklarimiz ham qaysidir yaxshi sifatlarni o'sha oilaga olib kirishi mumkin. Mana qarang, bekorga Amir Temur hazratlari juda qattiq kirishmaganlar o'sha kelin tanlashda. O'sha o'zidagi bor xulq-atvorni, o'sha oiladagi qadriyatlarni, borini o'sha oilaga o'zi bilan olib boradi qiz bola. Va bu oilada o'sha o'zini bolalikdan tarbiya topgan tarbiyasini farzandlariga yetkizdiradi. Mana bu jihatdan qiz bolalarimizni tarbiyalayotganda onalarimiz juda ham katta ahamiyat berish kerak. Bitta narsa qarang. Mani oxirgi paytlarda juda ko'p ijtimoiy tarmoqlarda shu narsani o'qiymizki, ikkita yosh go'dak bolasini suvga tashladi, keyin o'zini suvga tashladi, u bolalarini o'ldirdi, keyin o'zini o'ldirdi. Nima uchun shunaqa bo'lib chiqyapti bizlarning qizlarimizda, kelinchaklarda? Nimaiki, chunki kelinchaklarimiz xuddi mana bunaqa degandek chiqqan qiz chig'iridan tashqari degandek uyiga o'z ota-onasiga borib dardini ayta olmaydi ko'pchilik. Nima uchun? Chunki ular tushunishmaydi. Shu ayol bechora o'zini himoyasiz hisoblaydi. Na bu yoqdan erni himoyasini sezadi, na bu yoqdan o'zini ota-onasini himoyasini sezadi. Bu narsa o'sha qizligi uchun nima deydi? Hech qanaqangi yechim topa olmagandan keyin o'zini joniga qasd qilishga majbur bo'lyapti bir xil. Bunaqa bo'lish kerak emas. Xorxon tadbirkor bo'lish kerak bugun kelinlarimiz. Borgan joyida aqlona fikrlaydigan, mana murojaat qilsin, qancha mana o'zi nimalar bor, psixologlar bor, qiyin vaziyatga tushib qoldimi, o'zi bilan o'zi bo'ladi, kitob o'qisin. Kitob o'qiganda ham qancha odam ma'rifat oladi. Diniy nimalarimizga e'tibor qaratsin. U yerda ayol kishining vazifalari ko'rsatilgan. Balki o'sha vazifalarni ado eta olmay, o'zi bilan o'zi ovora bo'lib, ikkita hattoki farzandini hayotiga ko'zga ko'rinmaydi. Lekinchi ota-ona bu ilmsizlik. Yo, ota-ona qiziga yetish kerak. Qizim, senga ishonaman. Sen to'g'ri qarorlar chiqarishiga o'zingni odobli tutishingga senga ishonaman, lekin har qanday vaziyatda bilginki, seni himoyangda biz bormiz deb fikrlarni bildirishingizni so'rayman. Shuncha berish kerak. O'sha qiz bola baribir ota-onasining himoyasini sezib turish kerak. Xulosa fikrlar, chiqqan qiz chig'iriqdan tashqarimi? Agar oilada ayol kishi o'zini vazifasini to'g'ri, to'laqonli bajarsa, erkak kishi o'z vazifasini to'g'ri, to'laqonli bajarsa, o'g'lam Guliston hech qanaqangi urush janjallar chiqmaydi. Marhamat, xulosa. Kelinni vazifasi bu, erini ham qaynonasini ham shu uyiga borishga ruxsat olish uchun shirin gap bilan so'rasa, ular ham yo'q demaydi, ular ham inson tushunadi va shu vaziyatda chiqqan qiz chig'iriqdan narida degan vaziyatni keltirib chiqarmaydi. Kelinni vazifasi bu. Rahmat. Mana shu bizni O'zbekistonimizda buyuk shaxslar ko'p chiqqan, shularda ona tuqqan. Biz dunyoga shunday ta'minot berganmizki, mana serial bor turklarki, bir narsa muhtasham 100 yillik ayollar qilgan qiliqlarini qarang. Butun davlat Bibi xonim bitta davlatni ushlab turgan. Amir Temur hazratlari qancha uzoq davlatga ketganda ham ana shu ayollarimiz, onalarimiz. Bu onalarimiz ana shu Nodira begimdan, Zibinisodan,
andoza olsa, men o'ylaymanki, hech qaysi kelinchak bu men boyagi sal rol o'ynaydi deb aytdim, lekin ba'zi bir qizlarimiz bor. Ba'zilari. Rahmat sizga. Tarbiyani chiroyli ko'rsatadi, lekin oilaga kelgan baribir asl ko'rinadi. Rahmat sizga. Fikrimiz nihoyatda ko'p, ammo vaqtimiz chegaralangan. Biz jonli efirdamiz. Barcha muxlislarimizga tashakkur aytamiz. Mana shu fikrlarni bildirishdi. Xulosa o'zingizdan azizlar. Bizni kuzatishda davom eting. Bu gap chiqdi tok shousida. Bizni tomosha qilayotgan barcha azizlarimizga tinchlik, xotirjamlik, hamisha hamrohlik qilishiga tilakdoshmiz. Biz siz fikrlarni yana davom ettiramiz. Dastur ortida rahmat. Janjal bo'ldi, shunaqa janjal bo'ldi.